Salom do'stlar, sizlar bilan Dafna Mebel. Bugun biz imzo showroomidamiz. O'zbekistonda imzo fabrikasi haqida eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Keling, ichkariga kirib, showroomda qanday tashkil etilganini ko'rib chiqamiz. Showroomga kirishingiz bilan sizni yumshoq bonli divani kutib oladi. Bu yerda siz o'z navbatingizni kutishingiz hamda katalogni tomosha qilishingiz mumkin. Divan oldida turgan kofe stolida siz bir chashka qahva qo'yishingiz mumkin. Ushbu kofe stolining qo'shimcha darajasi hujjatlarni yoki turli xildagi kataloglarni saqlash uchun ko'proq joy beradi. Stol juda ixcham bo'lishiga qaramay, u keng qamrovlidir. Uning ko'p qirrali dizayni tufayli u har qanday interyerga ajoyib qo'shimcha bo'la oladi. Agar rahbariyat xodimlarni eng yaxshi ish sharoitlari bilan ta'minlamoqchi bo'lsa, unda sifatli va qulay mebel ajralmas bo'lak hisoblanadi. Shu sababli ish maydoni uchun yumshoq ekateridan yasalgan deluks liniyasidagi stullar tanlangan. Xodimlar o'rindiqlarning o'tirish balandligini sozlashi mumkin. O'rindiqning orqa qismi esa o'tirgan odamni belini shaklini to'liq oladi. Mijozlar uchun esa xuddi shu liniyadagi stullar tanlangan bo'lib, ular ergonomika, funksionallik va qat'iy dizayni bilan ajralib turadi. Original ekacharm rangi va stul asosining metal qismi deluks stullariga muvaffaqiyatli kompaniya maqomiga mos keladigan ko'rkam ko'rinish beradi. Qo'l qo'yadigan joylari ham asosiy dizayn bilan uyg'unlik yaratish uchun kreslo asosi bilan bir xil rangda ishlangan. Bu konferens xonada ko'plab muhim qarorlar qabul qilinadi. Chunki uyga eshik va romlar sotib olayotganda uyning ob-havosiga ta'sir qiluvchi ko'plab nuanslar mavjud. Bu yerda deluks visitor stullari bilan birga Stockholm stoli ham bor. U o'zining yengil dizayni bilan interyerni vizual tarzda kattalashtiradi. Endi xodimlar uchun xonaga kiramiz. Bu yerda Lester to'plami bilan jihozlangan. Ushbu spartlar Lesterni ofis maydonlari uchun tanlashga undaydigan eng katta omillardan biridir. Keng shkaf muhim hujjatlarni saqlash uchun ko'plab bo'linmalarga ega. Qulay stol esa yoqimli yog'och tuzilishi va zamonaviy dizaynga ega. Ushbu showroomda ko'rsatgan barcha mebellarni siz Dafna.uz saytimizda va bizning showroomlarda topishingiz mumkin. Sizlar bilan Dafna Mebel edi. Like bosing, izoh qoldiring va obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha, xayr.